Adex gaz servisi 2003-yildan buyon avtomobillaringizga eng sifatli gaz установка xizmatlarini taqdim etib kelmoqda. Bizning maqsad arzon, sifatli mahsulot hamda siz, aziz mijozlarimizga yuqori darajadagi xizmat bilan ta'minlash. 20 yildan ko'p tajriba, 10 dan oshiq shogirdlar yetishtirgan ustalarimiz sizning avtomashinangizga xizmat ko'rsatishadi. Siz, aziz mijozlarimizga qulaylik yaratish maqsadida vaqtida diagnostika va asosiysi, gaz balloningizni sinovdan o'tkazish uchun xabarnomalar boradi. Avtomashina turiga qarab 2 soatdan 5 soatgacha gaz o'rnatib beriladi. O'rnatilgan gaz uskunalari hamda qo'yilgan mahsulotlarga kafolat daftarchasi orqali 6 oydan 2 yilgacha kafolat muddati yozib beriladi. Og'zaki emas. Metan va propan o'rnatmoqchimisiz? Kommentariyada plyus belgisini qoldiring va biz sizga aloqaga chiqamiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Videoni yaqin